Xitoydan Koreya Respublikasi bilan bog'liq hamkorlik jarayonlariga o'tamiz. Ma'lumki, bugun dron qurilmalardan media maqsadlardan tashqari tez tibbiy yordam ko'rsatish hamda agrar sektorda ham keng qo'llanilmoqda. Masalan, suv yetib bormagan adirliklar yoki cho'l hududlarda ekinlarni dron yordamida sug'orish texnologiyasi ayniqsa Koreya Respublikasida ommalashgan. Ushbu ilg'or tajribani mamlakatimizda qo'llash bo'yicha ham dastlabki qadamlar tashlandi. Ushbu uchuvchisiz qurilmalardan nafaqat qishloq xo'jaligi, balki yer tuzish, kadastr, geodeziya masalalarida ham foydalanish ko'zda tutilmoqda. Shu bois mazkur texnikadan keng foydalanishni o'rgatish bo'yicha kadastr agentligi Geoinnovatsion markazi bilan hamkorlik Дрон шоу ilmiy amaliy seminar o'tkazildi. Biz dronlarni faqatgina uchish apparati sifatida bilamiz, lekin bugungi kunda dronlar iqtisodiyotning ko'plab tarmoqlarida muhim innovatsiya hisoblanadi. Xususan mana bu kabi qishloq xo'jaligida yerni o'g'itlash, suv yoki yer maydonlarini o'lchash yoki mapping jarayonlar, ya'ni xaritalash jarayonlarida ularning ahamiyati cheksiz. O'zbekiston esa bu sohada jahonning yetakchilaridan hisoblangan Koreya Respublikasi bilan yangi hamkorlik aloqalarini yo'lga qo'ydi. Tomonlar o'rtasida imzolangan endilikdagi hamkorlik dronlardan foydalanishda Сегодня мы проводим дрон-роуд-шоу. Bugun biz bu yerda dron show bo'yicha O'zbekiston bilan hamkorlikda seminar o'tkazmoqdamiz. Ushbu tadbir albatta O'zbekistonda dron sanoatini rivojlantirishda muhim ahamiyatga ega. Bu yerda Koreyaning dron ishlab chiqarish bo'yicha 6 ta ilg'or kompaniyalari o'z mahsulotlari bilan tashrif buyurgan. O'ylaymanki, endilikda yurtingizda Koreyadan olib kelinadigan yuqori texnologiyali dronlar mamlakatning ko'plab sanoatlarida qulayliklar yaratadi. Ko'p qirrali va samaradorligi tufayli iqtisodiyotda tobora muhim ahamiyat kasb etayotgan dronlar sotuvi 2025-yilga kelib 149 milliard dollarga yetish kutilmoqda. Bu o'sishning asosiy qismi esa qishloq xo'jaligi va transport sanoatiga to'g'ri keladi. Geodezik kartografiya kadastr yo'nalishi bo'yicha qishloq xo'jaligi, suv xo'jaligi, o'rmon xo'jaligi, energetika shu va hokazo yo'nalishlarda keng qo'llanilib kelmoqda. Topografik xaritalarni yaratish uchun shu ayniqsa tog'li rayonlarida odam oyog'i yetib borishga qiyin bo'lgan joylarda ancha foyda beradi bu. Tadbirda O'zbekiston dronlarni import qilishi bo'yicha Koreyaning 6 ta kompaniyasi bilan hamkorlik aloqalarini o'rnatdi. Bular Geospatial Information Co Ltd, Uins, Pranavo, Samsung Drone, Meisa va CSODU kabilardir. Uchrashuv mobaynida innovatsion vazirlik va Uzairospace hamkorlari bilan yaxshi aloqa o'rnatdik, ularning ishlari bilan tanishdik. Men o'zim Koreyada tadqiqotchi injener sifatida ishlayman, shu dron kompaniyasida sun'iy intellektni tatbiq qilish bo'yicha mutaxassisman. O'zimni qilayotgan tadqiqotlarimni O'zbekiston uchun ham juda foydali deb bilaman. Bu avtomatik analiz qilish, o'sha atrof muhitni tahlil qilishda yuqori effekt ko'rsatadi. Ta'kidlanganidek, yangi hamkorlik nafaqat dronlarni mahalliylashtirish, balki kelgusida bu sohada malakali kadrlar tayyorlash ham xizmat qiladi.